Selam arkadaşlar, dostlar, aziz vatandaşlar. Bugün Ravon TV'de biz Olmazor tumanına geldik. Olmazor tumanı Medgorodok. Medgorodok bozorchasidan 300 metr yaqinlikda turibmiz. Mana shu joyda 3 qavatlik novostroykani ko'rib turibmiz, dostlar. Mana shu novostroykadan birini bugun sizlarga ko'rsatdim. Albatta, ekran oldiga yaqin o'tirib oling va like bosib, kommentariyada fikringizni qoldiring. Bugungi ko'rsatadigan uyimiz birinchi qavatda joylashgan bo'ladi va uning ostida podval qismi ham quyi hisobda qilingan. Videoni to'liq ko'rsangiz barcha ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Uyimizni tashqi ko'rinish fasadlari xuddi mana shunaqa ko'rinishda. Bu yerda atroflarida bir nechta avtoturar stoyankalari bor. Mahalla nomi nima deysiz, aka? Mahallamiz Qamarnisoy ekan, do'stlar. Medgorodok bozorchasiga 300 metr uzoqlikda joylashgan novostroykalar. Daryodan nasıl bir şekilde yandı mı? Malı da çünkü nasıl kutlu şaşırdı ki ilişkide. Ama öyle mi? Asasın kırdı olur diye şahman tahtı ortamanları da kuruluş gitti yaptı öylesin. Medgorodok kendi ötken sefer geldin de. O şimdi gördüm mü? Dizitili hamı, taş gidi, hamı bu şekilde kuruluş gitti yaptı ki. Bir de sinyal çalışma kumaz dostlar. Hamma uylar podval bor ekan-da. Podvalli uy qilib. Videoni boshidan oxirigacha ko'ringlar, chunki har bir detalimiz, har bir ko'rsatilgan narsalarimiz juda ham muhim va uyimiz ko'ngildagidek qurib, remont qilingan. Bu hovlining ichkari tarafi. Biz mana ko'rsak bo'ladi. Mana shu yo'lak bo'ylab kelamiz. Vagon tomonidan qayrilib boramiz, to'g'ri. Bu yerda avtoturargohni besedka bilan to'sib qo'yishgan, yomg'ir qordan saqlanish uchun. Aynan xonadon egalarini bir emas, ikkita parkovka joyi bor. Albatta, bu xonadan olganingizdan keyin ko'p narsani unutsangiz bo'ladi, chunki hamma qulayligiga ega. Avtosayanga ikkita mashinangiz bor. Hattoki uyning orqalarida hovli joyi bor ekan, ozgina bemalol nima deb barbekyu deydimi, shashlik deydimi, shashlik qilib o'tirsangiz ham bo'lar ekan. Mana shu joyda ikkita parkovka. Hozir do'stlar, mana kirish eshigimiz podyezd mana. Mana shu podyezdning ro'parasi ikkita parkovka. Mana ko'rib turgan parkovka aynan shu xonadon egalariga tegishli. Bu ya'ni alohida dokumentalni sizga alohida to'lov emas, aynan shu uyni ichida berishadi. Mana ko'rib turganimiz kirish eshigimiz. Temir mustahkam eshik qo'yilgan, kodlangan ekan, kodi bor ekan. Bismillahirrahmanirrahim. Endi podyezdni kirgandan ko'ringlar, bunaqangi chiroyli podyezd. Mana shu domda bittagina ekan, buni ham aytib o'tishimiz kerak. Kattalik bo'yicha. Bismillahirrahmanirrahim. Oldin orqani ham deb ko'rsatib o'taman eshigini. Keyin chiqib ko'ramiz. Prosta tushuntirish uchun ko'rsatamiz. Biz ko'rsatmoqchi bo'lgan xonadonimiz 20-chi mana kvartira. Bunga ham kirish musibat qilamiz. Do'stlar, bu yerda mana tashqariga eshik bor. Do'stlar, mana bu orqadagi xonasi. Mana aynan shu xonadonga tegishli. Tupikkagacha bo'lgan hudud va mana shu eshikgacha. Shu eshikgacha bo'lgan joy. Bu yerda mana vodoprovod ham chiqarib qo'yilgan ekan. Kelajakda keyin ana rakmina deydimi? Qo'yib bemalol mana shu joyda shashlik pishirib o'tirsangiz bo'ladi oilaviy. Endi biz xonadonni orqa bor, shunaqa chovqin joy yo'q. Demak, do'stlar, mana asosiy kirish eshigimiz to'g'rida, mana ko'rib turibmiz. Yo'ldan kirib keldik, orqaga joyimiz bor va podvalga ham tushib ketilgan joyimiz bor. Buni podval ham atab bo'lmaydi, chunki uy qilingan. Endi bu yerda kladovkasi bor qo'shimcha. Mana kladovka, do'stlar. Bu yerda e'tibor berishimiz kerak, ikkita eshik bor. Mana bu keyingi qo'shnimizning eshigi, bu xonadon egalarining. Aynan mana shu o'rtadagi chiziq bo'ylab nima deydi, devor tortib qo'yishinglar mumkin yoki kelishib birgalikda ishlatsanglar ham bo'ladi. Xo'p. Demak, do'stlar, mana biz past qavatdagi kirish eshigini ko'ryapmiz. Buni ham alohida to'xtalamiz, biz yuqoridan hammasini tushuntirib ko'rsatib boramiz. Do'stlar, biz xonadonga tashrif buyurdik. Bismillahirrohmanirrohim.
Mana kirganimizda o'sha chiroyli remont ko'ramiz. Bu prixoshka koridor qismi. Do'stlar, mana kirish eshigimiz ichkari ko'rinishi, bu yerda mana kirganimizda chiroyli kafel bilan oyoq osti nima qoplab qo'yilgan. Devorlarimiz eng sifatli abo'ylar, bu yerda boshqaruv tizimi, elektr boshqaruv tizimlari ham avtomat joylashgan. Mana bu joyda chiroyli eshigimiz bor. Bu eshikcha esa aynan suvni uchuvchi va boshqaruv kranligi bor suvni. Shu kranning orqali suvni yopib, ili ochib qo'ysangiz bo'ladi. Demak, koridor qismidan to'g'ridagi bu zal, zalga to'xtalib o'tamiz. Xo'p, o'ng tomondan boshlasak, mana bu joyda birinchi sanuzel yo'q, ya'ni общий sanuzel. Общий sanuzelimiz. Bu yerda dush kabina qilingan. Mana patologlari, natijnoymi patolog aka? Natijnoy patolog. Ikkita plafon chiroq o'rnatilgan. Bu yerda unitaz va rakvina joylashtirilgan. Do'stlar, mana shu chiroyli xonadonimiz. Birinchi sanuzeli. Demak, bu yerda do'stlar, chap tarafimizda kattagina kuxnyamiz bor. Kuxnyamizning uzunligi necha metr edi aka? 7.5 metr endiga? 4. Endiga 4. 7.5 metr bo'lgan kuxnya. Xonadon egalari aytishi bo'yicha faqat kuxonaning mebellar qoladi, qolgan narsalar olib ketiladi. Endi kelish qolsangiz, xonadondagi gilamlar va boshqa texnikalarni olib qolgingiz kelsa, kelishib olsangiz bo'ladi. Faqat kuxonaning mebellar qoladi deb aytishdi. Uyimiz o'tgan yil, ya'ni tugatilgan. Hali 1 yil bo'lmagan bo'lsa kerak, men to'shni nimasini so'rayman, opisini yozib qo'yaman ma'lumotlarini. Mana kuxonamiz uzungina 7.5 ga 4 metr. Ko'ryapsiz, patologimiz Atichento qarashmasam, eng sifatli, eng originali deb aytishdi. Video oldida biz suhbat olib borganmiz. Bu yerda gaz plitalar, kuxonaning mebeli, ya'ni stolichnisini ko'ryapmiz. Tosh original. Original tosh, ha? Bu yerda mana xon taxta ham qo'yib qo'yishgan, bemalolga kuxonada o'tirib ovqatlanish imkoniyati bor. Endi to'g'ridagi spalniyni ko'rsatamiz do'stlar. Bu spalni. Hop, yuqorida qandilni ko'ryapmiz. Oynaklarimiz imzo plastik romlari, qadagonliklar ham, ya'ni plastik. Bu yerda akva batareyalar o'rnatilgan. Akva batareyalari. Bu yerda aynan shu spalniyni, ya'ni yotoqxonani san uzun xonasi bor ekan do'stlar. Mana san uzun xonasi, bu yerda ham dush qilingan. Patologlar, natijnoy patolog va gulli, nima topilgan. Natijnoy patolog topilgan. Uyimiz juda ham chiroyli do'stlar, o'zingizlar baho beringlar, like bosinglar, kommentar o'tkazib qo'ying. Endi biz spalniyadan chiqamiz. Mana o'ng tomonimizda kuxonya qolyapti. Mana kirish asosiy eshigimiz. Buni to'g'risi esa zal, ikkita qanotli eshikdan qilingan. Eshiklarimiz polnosti, nima edi? Endi shpon eshiklari. Bu zalimizni uzunligi 9 metr dedingizmi aka? 9 metr, eniga 3.5 metr. Mana yuqorida ikkita qandilimiz ko'ryapmiz, juda ham hashamatli qandillardan. Bu yerda hovlining, ya'ni orqa tarafiga qaragan deraza o'rnatilgan. Mehmonxonamizning umumiy maydoni 9 ga 3.5 ekan do'stlar, shundagi deb 31 kvadratdan oshiqroq joyda egallaydi. Bu yerda 10-15 ga yaqin mehmonlarni kutib olish imkoniyati egasiz. Pollarimiz tarket, eng sifatli pollardan qilingan eshiklarimiz NDF eshiklari do'stlar. Uyimizning umumiy ko'rinishini ko'ryapmiz. Endi biz birinchi qavatdagi, ya'ni so'nggi desk komnataga kiramiz. Desk komnata ham juda ham yorug' qilingan, buni ham derazasi orqa hovliga qaragan do'stlar. Abo'ylari eng sifatli. Pollarimiz bu yerda kafel qilingan ekan, kafel osti to'pli pol qilingan do'stlar. Endi biz zina bo'ylab past qavatga tushib boramiz. Mana to'g'ridagi ko'zguni ham ko'ringlar, juda ham chiroyli ishlangan. Devorlarimiz abo'ylari ham italyanskiy abo'ylar adashmasam, bu yerda ikkita qandil o'rnatilgan xolimizni. Xolimizni pol qismi tarkib, ya'ni jigarrang rangda qilingan, eshiklar ham aynan shunga monand qilib tanlangan. Bu asosiy eshigimiz. Asosiy eshikdan chapga kirganimizda kattagina zalni ko'ramiz. Zalimiz ham kichkina emas, o'zingizlar hajmidan ko'rayotgan bo'lsangiz, yuqorida ajoyib qandil ilingan patologdagi naqshlarga ham e'tibor berishingizni so'rardik. Ikkita deraza rom o'rnatilgan, ya'ni hovlini orqa tarafiga qaragan do'stlar. Albatta videoga like bosing, kommentar o'z fikringizni qoldiring. Uyimizning bahosi 170 ming dollar starter narxi. Mana bu esa do'stlar, pastdagi yotoqxona, ya'ni spalniya. Spalniyada
o'zini san o'ziligi ega. San o'zili dushvoy kabina ko'rinishda qilingan bo'lsa, bu yerda unitaz, rakvina va dush kabinasi ko'ramiz. Devorlar kafel bilan qoplangan, tepasi natijali patolog. Pastimizda ham kafel qoplamasiga ega do'stlar. Eshiklarimiz aytib o'tganmiz, NDF eshiklari. Endi biz do'stlar yana holga qaytib kiramiz va hammomni ko'rsatamiz. Demak, mana bu kattagina hammom. Yani sanızın xonasi, vanna. Bu yerda juda ham katta hudud bor. Bu yerda 4 ga 4 adashmasam, 3 ga 3 mi? 3.5 shekilla, deydi. 3.5 ga o'xshayapti. 4 ga 4 mi? 4 ga 4 mi? 10 kvadrat mi? Mana bu esa mana shu xonadonning yuragi. Barcha isitish tizimlari, atapliklar, boshqaruv tizimlari shu yerda o'rnatilgan. Boiler, rashitli baklar, yana elektron boshqaruv tizimlari hammasi shu yerda. Bu yerda mana havo aylanishi uchun deraza qo'yilgan. Unitasi ham o'rnatilgan do'stlar. BD bu yerda kirish mashinasi hammasi hisobga olingan. Bezapasiz bo'lsa juda ham yuqori nima bilan qilingan ekan do'stlar. Albatta videomizga like bosing, kommentariy o'zingiz qoldiring. Do'stlar, biz sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan uy shu edi. Manzillarimiz boshida aytib o'tdik. Uyimizning narxi esa ekranda yozilgan. Ekran ostidagi nomerlarga telefon qilib, uy egalaridan bog'lanib, shu xonadonni sotib olsangiz bo'ladi. Yuqoridagi nomerlar esa aynan shunga o'xshagan xonadonlar bo'lsa, reklama xizmatimiz bor. Bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlarga minnatdor tursin. Ravon TV kanali bo'ldi.